Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, yaxshisizlar? Yashayursizlarmi? Kecha kunda biz Yurak Amri loyihasi bilan o'zining boquvchilarini yo'qotgan oilalarga tashrif buyurdik. Ya'niki o'zimizning jamoamiz bilan bir hasharni yo'lga qo'ydik va o'zimning taassurotlarim juda boy bo'ldi, chunki hali hech qachon bunaqa taassurot uyg'onmagandi menda. Chunki har bitta İnsan var ki, biror qiyinchilikka uchrasa nolishni boshlaydi. Biz shunaqa xonadonlarga bordikki, ularda kiyadigan qishki kiyimlari ham yo'q, lekin ularni yuzidagi mehrini, yuzidagi shunaqangi tabassumni ko'rsangiz, dilingiz yayrab ketadi. Shunaqangi odamlarni ko'rdik. Hattoki uyini isitish uchun pechkasi yo'q, lekin ular nolishmayapti. Biz shaharda yashab turib, ba'zilarimiz shu tumanda, qishloqda yashasak ham sharoitimiz bo'lgan holatda, o'zimizning shu turar joyimiz yaxshi holatda bo'lsa ham kamchiliklar bor deb o'zimizdan kamchilik qidirib nolishga o'tamiz. Biz ushbu loyihada Yurak Amri loyihasida Doston Ubaydullayev bilan birgalikda qatnashdik, o'zimizning jamoamiz bilan va ko'pdan-ko'p taassurotlarga ega bo'ldik. Agar siz ham mana shunaqa taassurotlarga ega bo'lishni xohlasangiz, ushbu videoni oxirigacha tomosha qiling. Albatta repost qilib o'zingizning taassurotingizni kommentariyada yozib qoldiring. Ha, aytgancha hech qachon nolimang. Insonlarga hech qachon yaxshilik qilishni unutmang hamda ehson qilishda davom ettiring. Tortqinlar moziga xilvat, sizlar yasrib kezib yursaydim faqat undirsa roziydim. Oşal muhabbet, assalamu aleyke Mustafa Amin. Assalamu aleyke ya Resulallah, assalamu aleyke ya Nebi Allah. Assalamu aleyke ya Resulallah, assalamu aleyke ya Habib Allah. Moziga xilvat, sizlar yasrib kezib yursaydim faqat undirsa roziydim. Oshal muhabbat, assalamu alayka Mustafa Amin. Uzunub dunyoning armonlaridan uyg'onib bilolning azonlaridan, yo'lingizdan chiqib bir bora desam assalamu alayka Mustafa Amin. Assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka ya Nabi Allah. Assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka ya Habib Allah. Assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka.